Azizlar, bugun biz O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning yangi bir qarori loyihasini muhokama qilmoqchimiz. Bu do'stim, hamkasbim, afg'onistonlik Shahboz Iroj. Shahboz bilan ko'p yillar birga ishlaganmiz o'zbek bo'limida, u hozir fors bo'limida ishlaydi, to'g'rimi? Afg'oniston bo'yicha xabarlar tarqatadi. Shahboz bizga bir xabarni bilish uchun qiziqib o'zi keldi, aynan mana shu O'zbekiston Prezidentining qarori haqida eshitgan ekan. U ham bo'lsa, bu qaror hozircha loyiha, shuni aytishimiz kerak, u hali tasdiqlanmadi, lekin qarorda aytilishicha 200 ming dollar sarmoya kiritsa O'zbekistonga kimdir, u O'zbekistonda yashash ruxsatnomasini olishi mumkin. U nafaqat bu sarmoya, balki yashash uchun ko'chmas mulk olsa ham unga yashash ruxsatnomasi berilishi mumkin. Kamida 200 ming dollar turishi kerak bu ko'chmas mulk. Shuningdek, aksiya yoki qaysidir kompaniyalarning ulushini sotib olsa yoki o'zi xorijiy kompaniya tuzsa O'zbekistonda, uning ham qiymati kamida 200 ming dollar bo'lsa, O'zbekistonda yashash huquqini olishi mumkin bo'ladi xorijiy fuqaro. Sizning qiziqishingiz nimada bunda? Sizga Afg'oniston uchun, afg'onistonliklar uchun ahamiyati nimada bu kabi qaror loyihasini? Afg'onistonda vaziyat sizga ma'lum, bu xavfsizlik nuqtai nazardan doim yomon bo'lib kelayotgan. Afg'oniston shamoliga yashayotgan mardum umuman O'rta Osiyo mamlakatlariga borish kelishga ko'p aloqa topganlar, hamisha ham bor bu gap. Lekin bir osonroq, yaqinroq yo'lda axtarmoqchi edilar, axtar edilarki bu o'rga borib qolish mumkinmi, oila a'zolari bilan qolish mumkinmi emasmi degan. Avvalga endi maxsusan O'zbekistonda qonun biroz qattiqroq edi, shuning uchun Turkiyada borib sarmoya guzorlik qilganlar. Turkiyada afg'onlar juda ko'p, juda ko'p. Endi tilni biladilar, o'rga qiyinlik til nuqtai nazardan yo'q bo'lishi uchun ko'pi turkman va o'zbek afg'onlar o'rga borib sarmoya o'tkazganlar va xeyli ehtimoli borki Turkiyani iqtisodiga ham bular manfiat qo'shgan bo'lsalar. Endi bu xabar, bu yangi xabar O'zbekistonda haqida u shamoliy viloyatlarga yashayotgan mardum uchun juda bir muhim, qiziqarli xabar deb o'ylayman. Nima uchunki Afg'oniston, Tojikiston, O'zbekiston, Turkmaniston, Iron, Pokiston va Xitoy bilan chegaradosh. Pokistonga mardum borolmaydi buncha yaxshi osonlik bilan. Nima uchunki bilasiz, o'zingizga ma'lum, bu xavfsizlik nuqtai nazardan bularni xavotiri ko'p, o'rga chegarada ham muammolar bor. Boshqa mamlakatlarga buncha nima emas, vaziyat iqtisodiy nuqtai nazardan yaxshi emas edi. 200 ming dollar menimcha Afg'oniston tojirlar uchun uncha katta bir pul emas. Bu mumkinki bular borib O'zbekistonda bundan keyin yashasalar, sarmoya guzorlik qilsalar va Turkiya ham uzoq, ham qiyinligi ko'p. Bu yerga chegaraga qaror topgan daryodan vaqt o'tsangiz, O'zbekiston bu ko'p yaxshi bo'ladi o'zimizga. Endi bu aytyapsiz, afg'onistonlik tujjorlar uchun, afg'onistonlik ishbilarmonlar uchun 200 ming dollar uncha muammo emas deyapsiz. Qayerdan ularda buncha pul bor Afg'oniston sharoitida? Ya'ni u yerda savdo juda rivojlanganmi shunday? Odamlarda shu kabi sarmoya kiritishga imkoniyati bormi, qurbi yetadimi? Bundan avval yo'q edi. Endi shu 17 yil orasida bu yerga xorijiy mamlakatlardan borgan maxsus nihotlar va mana bu harbiylar borgan, bular uchun ozuqa tayyorlash, bular uchun suv keltirish, masalan ichayotgan suvlarini ham bular Dubaydan keltiradilar. Ba'zi shirkatlar faol bo'lib, bular xeyli mana puldor bo'lib ketgan, boy bo'lib ketganlar. Ya'ni imkoniyatdan foydalanib o'shanga qo'shilganlar. Shunday. Hali bir aloyida bir qishir jamiyaga bor. Bular endi agar qadim faqat boylar va g'ariblar bo'lsa, hali bir mutavassit mardum ham bor. Bular albatta shu xalq bor. Mutavassit xalq ham endi topilgan. Bular 1 lak yo 2 lak dollarga zo'r yetishayotgan mardum ko'p. Endi hozir O'zbekistonga ular kelishsa, masalan, uy joy sotib olishlari ko'proq ular uchun muhim bo'ladimi yoki biznes qilishmi? O'zbekistonda 200 ming dollar kiritib, 200 ming dollar. Endi O'zbekiston hukumati manzuri, buni man durust tushunib olganim emaski, bu
shu 200 ming dollar bilan siz agar uy sotib olsangiz, shuni o'zi bir sarmoyagozonlik deb bo'lami, bo'lmaydi? Ikkovi ham, ikkovi Aha. ham ekan. Mana loyihaning qisqacha nimasida aytilishicha, izohida 200 ming dollarga kamida uy sotib olsangiz ham sizga yashash nimasi beriladi, ruxsati. Yoki sarmoya kiritsangiz, biznes ochsangiz, qaysidir kompaniyaning ulushini sotib olsangiz ham, ana o'sha qiymat uchun sizga Bali. 3 yillik viza beriladi. Va xohlaganingizcha O'zbekistonda qolib, bu vizani yana ham keyin uzaytirishingiz mumkin, 3 yildan keyin. Men ba'zi tojirlar bilan, afg'on tojirlar bilan shu xabar haqida suhbat qildim. Ular aytadi, katta bir xavotir buki, agar O'zbekistonda yana davlat tag'in qilsa, yana hokimiyat tag'in qilsa, rais jumhur boshqa kishi bo'lsa, jumhur rais boshqa kishi, Prezident o'zgarsa. prezident o'zgarsa, yana bu agar qonun yana tag'in qilib qolsa, bizlar o'rga Bizda prezident tez-tez agar o'rga sarmoya go'zallik qilsak, pul yotqizsak, yana qonun tag'in qilsa, bizlar nima qilamiz Ya'ni degan. vaziyat o'zgarib qolsa Bali, shu bir katta degan. bir xavotir bo'ladi. Endi biznesda har doim risk bo'ladi, xavf bo'ladi va ko'p biznesmenlar bundan qo'rqishmaydi ham. Mana Afg'onistonda ular Afg'onistondan borib Turkiyada juda ko'p ular faoliyat yuritishar ekan. Men hatto ko'rdim, veb-saytlari bor, Afg'on biznesining uyushmasi Turkiyada. Katta katta marosimlar o'tkazishar ekan. Ular u yerda qanday biznes bilan shug'ullanishadi? Nima ishlar qilishadi ular u yerda? Ko'pincha ular endi shu oziq-ovqat, uy jihozlarini bular Turkiyadan Afg'onistonga sodir qiladi, keltiradilar. Eksport qilishadi. Eksport qilishadi. Ha. Va albatta Choynadan ham, Xitoydan ham keltiradilar. Lekin Turkiya bir katta bir bozor Afg'oniston Turkiya uchun shu hozir. Farsh boradi, mana bu mafrushot bor, farsh, gilam, Turkiya gilamlari boradilar, qonni olib boradilar sotgan uchun. Siz O'zbekistonga borganmisiz o'zingiz? Men Surxondaryogacha borganman, vaqt o'tganim yo'q, Termiz shahriga borib. Biznes qilishga harakat Yo'q. qilmaganmisiz? Boy emasman. 200 ming dollar yo'q. Yo'q. Bundan keyin imkoniyatlar ko'payadi deb o'ylaymiz va mehmonimiz bugun Shahboz Iraj, afg'onistonlik hamkasbim edi va bugun biz prezidentning yangi qarori, ya'ni sarmoyadorlarga oson sharoitlarni yaratish borasidagi yangi qarori loyihasini muhokama qildik. Rahmat.